Inson qilgan gunohlari uchun faqat Yaratgandan kechirim so'raydi. Yana bir imkoniyat so'rab iltijo qiladi. Turfa olam, bugungi videoroligida o'z gunohlariga iqror bo'lib, Yaratganning xohishi bilan yana insonlar safiga qaytgan va ko'plab insonlarni ham gunoh yo'ldan qaytarayotgan yigit haqida ma'lumot beradi. Kosmarte qamoqxona devoridan bir qadam ichkariga kirmaguncha o'zini olg'ir, uddaburon va eng ishbilarmon odam deb bilgan. Bu yigit qamalmasdan oldin yuzlab emas, minglab insonlarni hayotini yorug'likdan qorong'ulikka aylanishida muhim rol o'ynagan. Ya'ni Kosmarte narkotik savdosi bilan shug'ullanib, o'z tengdoshlari, shuningdek ko'plab yoshlarni mazkur qonli girdobga tortib, kun kechirgan. Unga zaharli og'uni yetkazib beradigan qo'shtirnoq ichidagi ustozining qamoqqa olinishi uni hayotini, agar buni hayot deyish mumkin bo'lsa, butkul o'zgartirib yuborgan. Oldiniga Kosmarteni ustozi ortidan qamoqqa tushishi ham unga hech qanday saboq bermagan. Qamoqxona shifokorlarining sanoqli yilgina umri qolgani haqidagi xabari Kosmarteni o'ylanishga majbur qilgan. Unda yurak xastaligi boshlangan bo'lib, Kosmarte sog'lom turmush tarzi nimaligini bu qora yo'lga kirgandan buyon unutib qo'ygandi. Shundan so'ng u o'tmishini bir-bir o'ylab, bunga izoh beramiz. Qo'shma Shtatlar qamoqxonalari karserida, ya'ni tarbiyalash va jarima kamerasida faqat diniy kitob, Bibliyadan bo'lak hech qanday kitob o'qishga ruxsat etilmaydi. Bibliya unga yaratganni va hali odam bo'lish imkoniyati borligini eslatadi. U karserda o'tkazgan umrini faqat Bibliya o'qish bilan o'tkazadi. Iltijo qiladi. Gunohlari uchun yaratgandan tunu kun kechirishini so'raydi. Bu arada Kosmarte tinmay qamoqxona sport zalida sport bilan muntazam shug'ullanadi. Uning ozodlikka chiqadigan kuni yaqinlashganda yigitcha yana karserga ravona bo'ladi va u to'laligicha boshqa inson bo'lib ozodlikka erishadi. Qamoqdan keyin shifokorlarga uchrashganda unda yurak xastaligi yo'qolganini eshitadi. Bu esa yaratganning mo'jizasi edi. Kosmarte o'zi kabi adashgan kimsalarga yordam qo'lini cho'zishni va ularning zulmatdagi hayotini o'zgartirishga qat'iy ahd qiladi. Qarz olib, yigitcha fitness klub ochadi va u yerni xuddi qamoqxona sport zali kabi bezatadi. Uning ishlari juda yurishib, endilikda kos ochgan sport klubi o'zi kabi adashgan odamlar bilan birgalikda ko'plab yoshlarni ham a'zolikka qabul qiladi. Klubning boshqalaridan farqi shuki, u yerning muhiti xuddi qamoqxonalarnikiga o'xshaydi va har bir klub a'zosi o'z shaxsiy raqamiga egadir. Bugungi kunda Kosmarte sog'lom turmush tarzida baxtli hayot kechirmoqda.